Kel, hormang, yaxshimisiz? Shu kastimni yuvib bering. O'zingiz yuvsangiz bo'lmaydimi? Jonim ham tegdingiz lekin. Ha, bu kelin 2 kunda o'zidan ketdi jirtillab. Alo, opa yaxshimisiz? Ha, bir o'ya kelib ketin, bittasi o'zidan ketib o'tiribdi. Yaxshi. To'xtang mayqa. Dadama nima deding sen? Hech deganim yo'q. Ammam telefon qildi. Hozir ammam kelsa yirtadsan. Menga qarang, hammangizdan qo'rqingan joyim yo'q, haymi? Qoching yerimdan. Ko'ramiz-da, men bilmadim, endi hozir kelsinlar qani. Андеграунд С одной головы соседи на весь. Usta! Ha, opajonim xaloskorim keldi, keling opa. Amma, qandoqsiz? Amma, shu qilig'ingiz hech qolmaganda siz. Sanam katta bachcha bo'lib qolibsan a? Конечно, uylandim-ku. Dadang qani? Shu yerdadilar. Chop chaqirib kel. Yaxshi keldingizmi opa? Nima problema? Problema shu, Zokirjon uylantirgandim. Kelin ozgina qolipidan chiqib ketgan. Shuni qolipiga solib bering deb chaqirdim. Shumi problema? Hada. Nosing bormi? Nos abbo. Mana. Endi kelin o'ylam. Jimi. Ishongan ammangiz shumi kichkina liliputcha? Sen ammam kichkina dema, burgan kichkina seni ham o'nchoqadi. Yo'q, e? Ha, tem bo'la ammam qamalib chiqqan. Nima bo'lib qamalib chiqqanlar? O'tgan yili onam dadam qatishtiradi. Kelladan param onam kallasini nur yamay tiqdilar. Keyin ozgina qamalib keldi. Qamalan bo'lsa, men nima qo'rqigan joyim yo'q. Sen qizdan hozir ko'ramiz. Kelin, beri keling. Samonlan olishing men bilan. Xotin kirma. Boshlandi, boshlandi bacham. Menga qarasan o'zing ham bitta boshqa xotin qidiraver. Nima, balkim urmaslar. Yo, urmay tepib o'tdi u. Aniq ibibi chang chiqdi uydan. Usta! Tayyor. O'ltirib ekaning sen, menga qara, aytdim men sen ammam bilan o'ynashma deb. Tur o'rningdan, ey. Wel murdasha, yirtamanmi sheri? Tur. Opa katta rahmat. Yo'q demasdan keldingiz. Ha, bu xizmat haqi qancha bo'ldi? Jigarlarga tekin. Agar kelinlar yana problema создавать qilsa, meni chaqirasan. Bo'ldi opa. Yaxshi boring. Dadajon, choy olib keldim. Kallani samonni qoqish esdan chiqibdi-da kelin. Boshingiz samondan bo'lsin. Dadajon, kiyimlaringizni hozir yuvib qo'yaman. Kechqurun manticha ham qilib qo'yaman. Ana. Opam bu kelini iOS 26 turibdi-da, prashgacha yangi bo'libdi. Ana shunday bo'lar keyin qaytib menga tirishmay. Ignadan ip o'tmasa, ko'z nechundir ko'r ekan. Oyjon, xotira kuniga onamlarnikiga borishga ruxsat bering. Bobomlarni bir xotirlamoqchi edik. Bobongizni xotirlasalaringiz tirilib kelay kallam. Yo'q, oyjon, unaqa emas. O'zi sizlar shunaqa. Faqat odam o'lgandan keyin qadriga yetasizlar. Tiriklarni qadriga yetinglar, tiriklarni. Oyjon, iltimos, ruxsat bering endi. Kecha bachangiz yutalib o'tiruvdi. Kasal bacha bilan bormaysiz. Yo'q, oyjon, kechqurun bilan bitta ham yutalgani yo'q. Ha, mayli. Unda boravering. Mayli, oyjon, biz ketdik. Yana aldadiz-a? Endi hech qayerga bormaysiz. Bu kelinni yolg'on gapirishi ham, bachchaga beparvoligi ham xuddi qudum. Asallarim izimni, navotlarim izimni. Kelinglar bachalar, kelinglar. Hozirgina ko'zimdan o'tib o'tiribsiz. Vuy, hammasi rang para bilan. Quyosh ko'rmaganda quyosh. Kudim bog'imki. Buvijon, davchaymiz, davcha. Bobosh, chiqing bachalarga daraxtdan davcha uzib bering. Mani belim og'riydi-ku. Yo'qmismi? Ey, men buniga qalay chiqib olay? Ebe. Ha, bobosh, nabiralar oldiga sharmanda bo'lish. Shunga o'zim chiqaman. Ya bismillah. Esiz yoshliklar. Bibijon, davcha bering, davcha. Mangaya. Hozir men sizlarga bu davchalarni davcha jusha qilib beraman. Belcha turshak nima? Belchadan kompot. Bibijon, davcha kompotni ichamizmi endi? Tezroq bering. Davcha kompotni endi qishga ichamiz. Agar o'zi mehmon kelgandan keyin bironta dasturxonga qo'l cho'zsang, qo'lingni chopaman. Tushundingmi? Tushundingmi? Hozir. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Bolajonlar zo'rmi? U ishlar bilan qiynalmayapsizmi? O'zim ko'rishga kelmasam, siz bizanikiga chiqmaysiz ami? Va o'zim o'rgilaysizdan. Mana shunday chiqib turinglar, bir chaqchaq qilardik. Oling, og'izni shirin qilib o'tiring. Rahmat. Xo'p, xo'p. Mana bundan oling qo'lingda, mana konfetlardan oling. Og'izni shirin qiling, ha? Yangajon, shu pachalarga ayting, uyga kirib o'tirsin. Man xijolat bo'lyapman-da. Chaqiraman. Endi nima keta qilsam ham bo'ladi. Ancha o'tirib qoldim. Voy! Voy! Saniyam sochim. Maymun bachalaring ham boshingdan qolsin. Mehmondorchiliging ham boshingdan qolsin. Suf sallaga suf. Qurib ketgur. Tirik qolgan o'z. Onajon!